Taram, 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 taram. Nargiz uyga o'g'irlikka keldim. Yaqinda domim remontdan chiqdi. Nima qil? Uyimda bitoy texnika yo'q, hamma pulim remontga ketdi. Bu qiz gif qo'yotgani va 80 ta bitoy texnika qo'ygandan xabar topdim va firmalarini tekshirdim. O'g'irlashga arzidimi, yo'mi deb. Ikki qatligim uchun faqat televizorni ko'tara oldim. Voy, Nargiz chiqib qolib, zapal qildi de. Ming'ir-ming'ir qilib bin nimalarni tushuntirdi. O'g'irlikdan ko'ra osonroq ekan. Prosta Nargiz podpiska bo'lgan, barcha sponsorlarga podpiska bo'lasiz. Общий 80 ta sovg'a ekan. Mana bunaqa bitoy texnikalardan 20 ta, kir mashina, xolodilnik, televizor, xullas hamma narsa bor. Har kuni generatorda g'oliblarni aniqlab borayotgan ekanlar. Kecha o'sha generatorda televizor yutib olishdi, o'shaning uchun buni bunga tegmadim. Bugun xudo xolasi kir mashinaga harakat qilib ko'raman. Haqiqat. Boya olgan kiyimchalarni kidirib qo'ydim. Nimchalarni qaranglar, asal turishini, jonim. Ozi keldi, keldi, qon nosdi.